Endi shogird maqsadga o'taymi. Usta aka, quyoshni qarang yondirishini. Bir soat dam olaylik. Shumi? Shu xolosmi? Bo'ldi, bo'ldi. Sizlardagini olsin dam. Olamizda, olamizda, damni olamizda. Ish bo'laveradi. Ish bo'laveradi, tugamaydi ish. Sekin-sekin qilamiz. Rahmat ustaga Damni tushunganingiz olamiz. uchun. Отбой. Issiqda biz ham dam olsak olib. Tut tut nan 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 nan. Alo. Yaxshi, yaxshi. Rahmat, rahmat. Kim bu tanimadim. Kredit? Bo'ldi apa. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. 3 kun muhlat. 3 kun muhlat berasiz, iloji yo'q. Biz issiq tashlayapmiz. 50 gradus issiq. Xudo xolasa. Rahmat, rahmat, rahmat. Hop, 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 hop. Bay bay. Suf. Kredit to'lash kerak. Shogirdlar, Ustagam chaqiryapti. Chekinamiz. Uxlamaymiz, ishlaymiz.